Firibgarlikka uchraganda nima qilish kerak? Unga topshirgan mablag'ingizni vaqtiga qaytarmasa, uni erta va'dalari, yolg'on bahonalariga ishonishda davom etish kerakmi? Yoki vaqtiga qonuniy chora ko'rish zarurmi? Uni erta nima deydi, va'dalari muttariga oxiriga serialga o'xshaydi, tugamaydi. Shuning uchun vaqtiga qonuniy chora ko'rish afzal hisoblanadi. Keling, avvalo firibgarlik psixologiyasi haqida gaplashaylik. Firibgar avvalo o'zi ish boshlashdan avval rejalab, o'ziga o'xshagan vijdonsiz, firibgarlikka moyilligi bor sheriklar bilan til biriktirib, arzon narxlardan, oson shartlarda, qulay, odamni nafsiga xush yoqadigan, tez bitadigan, qulay takliflar beradi. Qiziqib turgan odam qanaqa qilib borib pul topshirib qo'yganini sezmay ham qoladi. Qarabsizki, aldanganingizni bilib, topshirgan pulingizni talab qilsangiz, o'sha uni haligi erta bahonalari boshlanadi. Shuning uchun vaqtiga qonuniy chora ko'rish zarur. Qayerlarga murojaat qilish kerak? Yuqori turuvchi organlarga bemalol masofadan turib qo'ng'iroq qilib, firibgarlikka uchraganingizni aytib ariza qoldirsangiz bo'ladi. Bular Bosh prokuratura 1007 call centeri, yana Ichki ishlar vazirligi 1102 call centeriga telefon qilsangiz bo'ladi, yoki virtual qabulxona PMGO.uz saytiga ariza qoldirsangiz bo'ladi, yoki 102 raqamiga murojaat qilib qonuniy chora ko'rsangiz bo'ladi. Shu qisqa raqamlardan biriga murojaat qilib vaqtiga qonuniy chora ko'rganingiz o'z uchun juda foydali. Unutmang, vaqtiga ko'rilgan qonuniy chora sizni asablaringizni, yillar mobaynida misqollab yurgan pullaringizni saqlab qoladi. Shunaqa foydali ma'lumotlardan birinchilardan bo'lib bilish uchun bizni ijtimoiy tarmoqdagi kanalimizga obuna bo'linglar, like, podpiska, kommentariy post qilinglar, boshqalarga ulashib qo'yinglar. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar.